Namanganda mana shu odamlarni rozi qilish, qadrlarini ko'tarish, qilgan ishlarimizni yakun qilib, yangi rejalarni qilishga kelganmiz. Mana bugun agar mana kimdir bo'lgan eslagan bo'lsa, bosh vazir bo'lganimda Noringa juda ko'p kelardim. Rahmat, rahmat. Ko'p kelardim. Shuning uchun bugun ham meni o'zimni odamlarimni yuborib, mana sizlarning mahallalaring qovus ostida juda rivojlangan bo'lib ketgan ekan. Mana mahalla raisini binosini ko'rdim, joyini ko'rdim. Shuning uchun bugundan boshlab mahalla o'zgaradi, mahallaning atrofi ham o'zgaradi, nomini ham o'zgartiryapman. Rahmat. Sho'r suvmi mahallalaring? Sho'r ariq. Sho'r ariq bo'lmaydi, yangi Namangan mahallasi bo'ladi. Sizlar rozi bo'lasizlarmi? Shuning uchun juda katta mablag' berdim, 10 milliard so'm berdim, lekin juda katta loyiha qilib, loyihalarni sizlar bilan va maslahat qilib, sizlarga ko'rsatib, keyin shu loyihalar qilib, juda katta sizlarga joy bo'ladi dam olishlaringga, o'qitish bolalaringni o'qishlaringga, tibbiyot ham o'zgaradi, maktab ham, detsat ham o'zgaradi. Rahmat, rahmat. Rahmat kelgan.